Assalomu alaykum azizlar. Bugungi darsimiz biznesga oid bo'ladi. Bilasizmi, shunaqangi biznes egalarini ko'rishingiz mumkin, ularning bizneslari rivojlanmaydi. Yoki ular biznesda, bu biznesdan ikkinchisiga, ikkinchisidan uchinchisiga o'tib ketaverishadi. Buni biznesdagi xatolar deb nomlaymiz. Ya'ni ular qanaqa xatolar qilishadi va aynan shu xatolar bo'lganligi uchun ham sizda ham shu xatolar bo'lishi mumkin va bu xatolar bo'lganligi uchun ham biznes rivojlanmaydi. Xo'p, birinchi xato biznes egasi o'zi psixologik tayyor bo'lmaganligi. Siz agar o'zingizni kelajagingizni 5 yildan keyingi kelajagingizni, 10 yildan keyingi kelajagingizni ko'ra olmasangiz, tasavvur qila olmasangiz, sizni qiladigan hozirgi harakatingiz qaysidir ma'noda ishonchsiz bo'ladi. Qaysidir ma'noda kelajakka bo'lgan shubha va ishonchsizlik juda ham kuchli bo'ladi. Buni nimaga o'xshatish mumkin? Siz tasavvur qiling. Tumanda ichidasiz. Mashinangiz bor. Va tuman shunchalar quyuqki 5 metr uyog'ini siz ko'rmaysiz. Qanaqa holatga tushasiz? Asabiylashasiz. Bosgan yo'lingizda shubha bo'ladi, ikkilanish bo'ladi, gumon bo'ladi. Biznes egasida ham xuddi shunaqa holat bo'ladi, agar u kelajakni tasavvur qila olmasa. Demak, biznesdagi asosiy xatolar va birinchi xatolar siz kelajakni tasavvur qila olishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz kelajakni ko'ra olmadingizmi, tasavvur qila olmadingizmi? Unda siz qaysi yo'lga chiqqanligingiz, qayerga borishingiz qiyin bo'ladi. Shuning uchun sizga eng kerak bo'layotgan narsa bu siz tasavvur qila olishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Va savol tug'iladi. Firdaus, to'g'ri, tasavvur qilish kerak, ammo men tasavvur qilishni bilmayman. Tasavvur qanaqa qilish kerakligini men umuman aqlimga sig'maydi. Va bu juda ham oddiy va oson. Dastlab sizda tasavvur shakllanishi uchun kichkina, mayda narsalarni tasavvur qiling. Tasavvur qiling, sizda misol uchun savdoingiz kuniga 5 barobar, 6 barobar oshdi. Tasavvur qiling, siz misol uchun kimgadir qanaqadir yordam beribsiz, ihson qilibsiz. Va sizda savol tug'iladi. Firdaus, men tasavvur qilib ko'rdim. Yana aqlimga sig'madi deyotgan bo'lsangiz, shunchaki siz borib yaxshilik qilib ko'ring, kimgadir ihson qilib ko'ring. Bu birinchisi. Siz shunchaki, misol uchun, mashina olishda siz tasavvur qiling, mashinada minib yuribsiz 5 yildan keyin, orzuyingizdagi mashinangiz yoki 1 yildan keyin. Sizga qiyin, xudoga oson, xudo beraman desa, juda ham oson beradi. Beraman desa, hech narsaga qarab turib o'tirmaydi, qarab o'tirmaydi. Shuning uchun siz ishoning. Maqsad qo'ying, 1 yildan keyin albatta eng zo'r mashina minaman, eng zo'r BMW minaman, misol uchun. Va siz buni tasavvur qilganingizdan so'ng, agar tasavvur qila olmayotgan bo'lsangiz, borib turib BMW'ning ichiga o'tirib turing, o'tirib ko'ring. Kimni BMW'si bo'ladigan bo'lsa, agar ayting, uzr, kechirasiz, mashinangizni 1 daqiqa o'tirib ko'rsam maylimi? Men ham kelajakda shunaqa mashina olmoqchiman. Yoki siz Malibu olmoqchisiz. Mayli, dastlab maydasidan boshlang. Mayli, dastlab siz Matiz mashinangiz bo'lmasa, Matizdan boshlang. Mayli, siz Sparkdan boshlang. Agar kimdadir bo'ladi-yu, tasavvurga sig'maydi BMW, iloji yo'q. Umuman iloji yo'q. O'ziga ruxsat bermaydi u odamlar. Fikran qashshoq bo'lgan odamlar. Shuning uchun siz birinchi o'rinda tasavvur qilish o'rganishingiz kerak. Tasavvur qiling, kelajakdagi o'zingizni tasavvur qiling. Bir oydan keyin hayotingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? 5 oydan keyin, 1 yildan keyin, 10 yildan keyin hammasini tasavvur qiling. Tasavvur qilganingizdan so'ng ma'lum bir rejalarni qo'yib, ma'lum bir maqsadlarni qo'yib keyin harakat qilasiz. Va bu sizga juda ham katta kuch beradi. Demak, aynan bugun berayotgan ma'lumotlarimiz bu tasavvur. Insonni tasavvuri qancha kuchli bo'ladigan bo'lsa, uning natijasi shunchalar yaxshi bo'ladi. Bugun bergan ma'lumotlarimizdan shunchaki qanaqa xulosalar oldingiz, xulosalaringiz yozib qoldiring kommentariyaga. Har birini shaxsan o'zim o'qiyman va undan tashqari siz ana shu video kimgadir manfaatli, foydali bo'lishini xohlasangiz, albatta bu videoni kim bilandir ulashing. Chunki birovga yaxshilik qilish bu aynan ilm ulashish bilan tengdir. Va biling, sizda tasavvurlar shakllanmas ekan, natijalar bo'lmaydi. Va tasavvurlar haqida keyingi darslarimiz yana to'liqroq ma'lumotlarga ega berib o'tamiz. Demak, xatoni tushundingiz. Demak, birinchi xatolardan, eng asosiy xatolardan biri bu tasavvur yo'qligi. Sog' va salomat bo'ling.